Bu savol berotlar. Mana misol uchun siz hozir mana bankdan misol uchun biznesga mana men mana shu nogironlar uchun bir nimadir qilib tadbirkorlik qilmoqchiman. Shuning uchun niyat qilib, shu niyat qilaman, lekin endi o'zimda imkon yo'q, o'zim uni amalga oshira olmayman. Mana shu uli uchun qolaman, lekin hozir o'zimda imkon yo'q bo'lgani uchun mana bankdan shu kredit masalasida olib, misol uchun shuni amalga aniq qilsam, ishlatsam shu bu nima bo'ladi? Harommi, harom emasmi shuni? O'sha tushundim. Mablag' olib, masalan 10 so'm olib, yana 10 so'm ustiga foyda qilasizmi, zarar qilasizmi, farqi yo'q, menga 11 so'm qilib berasan desa, u ribo bo'ladi, joiz emas. Bu shar'iy jihatdan aytilayotgan gap. Endi oxirgi kunlarda O'zbekiston prezidentini taklifi tashabbusi bilan bir mavzu ko'tarilgan. Hozir shuni ustida ishlayapti. Iqtisodiy struktura hammasi. U nima? Islomiy banklarning strukturasini o'rganish. O'zbekistonda buni tatbiq qilish. Bu haqida juda ko'p iqtisodchilar meni oldimga keldi. Ko'p. Eng mutaxassislari hozir o'rganishyapti buni. Ozgina sabr qiling, inshaalloh u ham chiqadi. Bu masalaning ikkinchi jihati. Uchinchi jihati aynan sizga o'xshagan iqtidorli, shu ishga qo'lidan kelishi mumkin bo'lgan odamlarga homiylik guruhlari ham bor. O'shalar bilan bog'lanish kerak va o'zingizni taklifingizni biznes reja deydi. Qilsangiz o'shnaqangi riboga aralashmaydigan uslubda sizga yo'l ko'rsatish ehtimollari bor. Balki o'sha orqali qilib turish kerak hozir, lekin men bir musulmon sifatida dinim buyurgan narsani qandaydir bosim bilan berkita olmayman. Ribo u ribo. Iqtisodiy strukturada butun dunyo hozir, butun dunyo iqtisodiy strukturada zulm ustida. Ribo kapitalizm sarmoyadorni har doim kuchli ushlab turadigan narsa mana shu sistema. Bugun hamma narsani shunga bog'lab qo'yishdi, lekin biz tushkunlikka tushmasligimiz kerak. Iqtisodiy strukturada ishlayotgan odamlarga avvalam aytgan edim. O'z o'rinlarida kelajak avlod uchun, ya'ni to'g'ri sistemani ishlab chiqarish kerak. Menimcha kelajakda, hozir mening taxminim bu. Qonunlar, qarorlar ishlab chiqariladi va iqtisodiy strukturada 70% O'zbekistonda aytayman, 70% sarmoyador pulini ushlab turibdi hozir. Agar islomiy tushunchaga muvofiq shaklda iqtisod yo'lga qo'yilsa, gullatib yashatib yuborishadi. Faqat mana shunga siz bergan noqulay vaziyat borligi uchun ikkilanib turibdi. Mana sizga o'xshab savol beradi, musulmon odam uni halol deya olmaydi. Halol deya olmaganda siyosatga qarshi chiqqan bo'lmaydi. Buni halol deyish shariatga joiz emas deydi. Men musulmon bo'lganim uchun men to'g'risini aytaman. Siyosat desa, siyosat buni islomiy strukturasini ishlab chiqish kerak deyman. Tushunarlimi? Bunga harakat bo'lyapti, inshaalloh bo'lsa kerak bu ham.